5 yil avval, 7 yil avval bir narsalar gunoh bo'lib hisoblanayotgan bo'lsa, hozirgi kunimizda oddiy bo'lib qoldi. Yo bu unchalik gunoh emas, narigini yanida deydigan bo'lib qoldi. Shuning uchun, hurmatli mo'min musulmonlar, biz aytamizki, Qur'oni Karimda bir emas, bir necha oyati karimalarda Alloh subhanahu va taolo zinoni haromligi va mumkin emasligi va uqubati va oqibati va nihoyasi borligi, zinoni qarzligi ham bayon qilingan. Hurmatli deb aytging keladi o'zi, hurmatli emas. O'sha zino qilayotgan odamlar. Biz aytamiz: "Ey zino qilgan", deyapti. "Ey zino qilgan. Sen zino qilyapsan-u, sen singling esingdan chiqib qoldi", deyapti. "Sen zino qilyapsan-u, seni opang esingdan chiqdi", deyapti. "Onang esingdan chiqdi, ammang esingdan chiqdi, xolang esingdan chiqdi", deyapti.